Assalomu alaykum. O'zbekiston Davlat konservatoriyasida yakuniy nazorat imtihonlar jarayonini siz bilan bo'lishaman. Qani ketdik. Hozir 4-chi qavatga chiqdik. O'zbekiston Davlat konservatoriyasi 1-chi kurs talabalari uchun yakuniy nazorat imtihonlari har bir o'quvxonalarda tashkil etilgan. Hamda mana bu ekranga sizlarni diqqatingizni jamlashingizni so'rayman va bu yerda har bitta talabaning qanday tartibda o'tirgan jarayon bor. Va bu yerda albatta ota-onalar kelib, imtihonda o'zining farzandini qanaqa holatda o'tirganini ko'rishlari mumkin. Va undan tashqari, bu yerda Zoom platformasi orqali ham talabalarning qay tarzda imtihon topshirayotganini to'g'ridan-to'g'ri ko'rishlari mumkin. Konservatoriyada imtihon jarayonlarini kuzatib turish uchun mas'ul xodimlar biriktirilgan. Imtihon jarayonlarini qanday o'tayotganini hozir ulardan so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Hozir imtihonlardagi shaffoflik, imtihonlarning jarayon jadvali to'g'risida ozgina bizga ma'lumot bera olasizmi? Mana qariyb 3 haftadan beri O'zbekiston Davlat konservatoriyamizda o'sha yakuniy imtihonlar jarayoni bo'lib o'tyapti. Mana bu yoqda malakasi yetuk ustozlarimiz shu talabalardan imtihon jarayonini qabul qilishdi. Juda ham bir yaxshi kayfiyatda, ko'tarinki ruhda bo'lib o'tyapti imtihonlarimiz. Shaffof tarzda. Bu uchun O'zbekiston Davlat konservatoriyasi rektori Kamoliddin O'rinbayevga avvalambor katta minnatdorchilik bildiramiz. Shunaqa sharoitda mana talabalar qiynalishmayapti, o'qituvchilar ham shu kuzatuvchilar ham tashqarida mana o'sha kalidorda turib, imtihon jarayonini kuzatib turamiz. Oldinlari biz sizlarga biz o'qiganimizni to'g'ridan-to'g'ri kuzatib turamiz. Biz o'qigan paytlari ichkariga kirib, har bitta anaqani aylanib yurardi mas'ul xodimlar shu xonada. Oz shunaq tarzda osonlashtirilgan. Barchasi uchun katta rahmat deb qolamiz. Aziz kuzatuvchilar, yana bir anons tarafini eshitganim, talabalardan hozir mas'ul xodimdan so'rab bilib olamiz. Mana shunday imtihon jarayonlarini o'tkazishda o'zi ma'ruza, seminar, amaliy fanlarni o'tayotgan ustoz emas, balki umuman boshqa maxsus taklif, boshqa oliy ta'lim muassasalaridan maxsus taklif etilgan ustozlar imtihon jarayonlarini o'tkazayotganini eshitib qoldim. Bu haqda ham ozgina fikrlaringizni bilmoqchi edim. Ha, albatta, Sarvinoz, barcha o'sha biriktirilgan fanlar bo'lsa, masalan, uchun har bittasiga o'sha boshqa oliy ta'lim muassasalaridan ustozlar chaqirilyapti. I o'sha talabalarimizdan va o'sha talabalarimizdan imtihon jarayonlari qabul qilinmoqda. Hech o'zi dars bergan ustozlarimiz umuman imtihon jarayonida qatnashmayapti. Bu tomonlari ham albatta. Albatta, bundan bilib o'tamiz. Shaffof tarzda. Bizi paytimizda 100 betlab, 100 talik varoqli daftarlarga konspektlar yozardik. Hozir unaqa narsalar yo'q. Oliy ta'lim muassasalaridan maxsus taklif etilgan o'qituvchilar tomonidan shaffoflik tarzda imtihon jarayonlari bo'lib o'tyapti. Assalomu alaykum. Hozir tashkiliy guruh rahbari o'quv ishlari bo'yicha prorektor Farhod Rustambekovich bilan birgalikda imtihon jarayonlarini ozgina suhbatlashamiz. Ustoz, mana shunday bo'layotgan imtihonlar talabalarga aynan nima beradi? Adolat, shaffoflik haqida ozgina gapira olasizmi, iltimos?
Endi avvalambor karbitta talabamizni o'qishini to'g'ri tashkil qilish, ularni yuqori malakali mutaxassis bo'lib chiqarish bu bizning asosiy vazifalarimizdan biri. Mana ko'rib turibsizlarki, bu yilgi 23-24 o'quv yilidan biz birinchi yarim yildagi kuzgi yakuniy nazoratlarni belgilangan tartibda o'sha nizomlar asosida tashkil qildik. Lekin bilasizlarki, bizning asosiy maqsadimiz ular to'g'ri yo'lda adolatli o'zini bilimiga tayangan holda imtihonlarni topshirishni tashkil etish bizning asosiy maqsadimiz. Va o'ylaymanki, mana bugungi biz tashkil qilgan jarayonda ham shaffoflik va korrupsiyani oldini olish maqsadida biz har bitta auditoriyaga ko'rgan bo'lsangizlar maxsus kamera qo'yilgan. Hamma auditoriyalarimizda Zoom orqali to'g'ridan to'g'ri namoyish etilyapti. Dunyoning har bitta chekkasidan imtihonlar nazorat qilish mumkin. Ya'ni bu yerda o'sha talabalar tomonidan ortiqcha xatti-harakatlar, shpargalka, telefondan foydalanmasligiga hammasini nazorat qilib turamiz. Bundan tashqari komissiya a'zolarimiz ham hammasi chetdan taklif etilgan. Chetdan taklif etilgan komissiyalarimiz ham men o'ylaymanki, talabalarimiz bilimlini hammasini adolatli qilib baholab berishadi. Suhbat uchun katta rahmat. Sog' bo'ling.